Так, sizlar bilan bugun set kabel taxlash turganamiz. Set bo'yi kabel taxlash uchun bizga kerak bo'ladi R45 5-chi yoki 6-chi kategoriyali konnektor. Keyin kabel. Endi 5-chi kategoriya bilan qilyapmiz biz hozir. 5-chi kategoriyali konnektor va 5-chi kategoriyali kabel. Xo'sh. Bu bizga nomi nima buni? Lizva kesib olish uchun. Ha, lizva kesish uchun prosta archish uchun. Xo'p, bu zajim, R45 zajim. Va yana bitta asosiylardan bittasi bu tester, ya'ni oxirida test qilib ishlatib ko'rishimiz uchun. Xo'sh, birinchi navbatda biz noldan agar yaratmoqchi, taxlamoqchi bo'lsak, mana hech narsasi yo'q holatda kabelni o'zini buni avval gdetda mashinchalar atrofida kesib olishimiz kerak, ya'ni kabeldan ajratib olamiz. Tak, bu uchimizni lizvaga qo'yamiz. Kerakli oraliqqa i prosta bir marta aylantirib ochsak, mana ortiqchasini olib tashlaydi. Keyin esa buni kabelimizni mana kabelimiz bu yerda jami 4 juft 8 ta kabel bo'ladi. Mana shu 8 ta kabelni biz har bittasini mana ajratib chiqishimiz kerak birma-bir. Alohida-alohida, chunki buni ketma-ketligida joylashtirish kerak bo'ladi. Itak. Alohida-alohida ajratib chiqamiz va ketma-ketligida joylashtirib olamiz. Xo'sh, ketma-ketligida joylashtirish bu qanday? Ketma-ketligida joylashtirayotgan paytda birinchi ochritda bizada polosati, ya'ni och sariq yoki och olov rang, keyin olov rang. Xo'sh, undan keyin och yashil, mana bu och yashil, uchinchisiga och yashilga ko'kda ko'k, och yashilga ko'k rangimiz ketma-ketligi. Xo'sh, undan keyin och ko'k, bular kashib ketmasligi kerak. Xo'sh, joyini almashtirib qo'yamiz. Mana keyin och ko'k yashil va och jigarrang hamda jigarrang ketma-ketligida joylashish kerak. Mana shu ketma-ketlik. Demak, ketma-ketlikni yana bir marta eslatib o'taman. Sizlar ham har doim повтор qilib turishlaringiz kerak. Men o'zim ham yodlashga qiynalyapman, но o'rgansa bo'ladi. Повторение, матучение. Xo'p, birinchi och sariq. Sariq. Och yashil. Ko'k. Mana shundoq. Ketma-ketlik bu juda ham muhim. Keyin och ko'k yashil. Keyin esa och jigarrang hamda jigarrang. Mana o'sha buyuk kun. Xo'sh, endi buni barchasini tekislab olib, uchini bir xilligiga e'tibor qaratish kerak. Ya'ni uchi agar bir xil bo'lmaydigan bo'lsa, uni kesib tashlaymiz. Bizga kesish uchun konnektor kerak. Konnektorda mana bu lizvasi bor. Mana shu lizvaga qo'yib zajim. Zajimni qo'yib, keraksiz bo'lgan joyini kesib tashlaymiz va uchi tekis holatiga keladi. Mana tekis holatiga keldi. Va yana bir marta proverka qilamiz. Proverkada demak, och sariq sariq, och yashil ko'k, och ko'k yashil, och jigarrang hamda jigarrang bo'lishi kerak. Mana shu ketma-ketlik. Va konnektorimiz R45 konnektorini e'tibor beringlar, mana bu chap tomoni mana bunaqasiga bizani holatimizda mana tishlari tepaga qaragan holatida, tishlari tepaga qaragan holatida kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana shu singari.
Azatim, konnektorimiz bilan yo'g'i abjim, abjim yordamida buni olib tiqib keyin tiqqanimizdan keyin uchlari yana bir marta tekshirib, hamma rang oxirgacha borganligiga ishonch hosil qilib, bir marta qisamiz. Qirs etadi o'zi. И всё. Ikkala uchi ham bir xil bo'lgandan keyin testerimizga olib, tekshirib kechirib ko'ramiz. Tester yest. Tester. Xo'p, testerni yuqori qismida mana 3 ta R45 konnektor ulanadigan qismi bor, pastida esa bitta. Mana shu yuqoridagini xo'p. Bittalik qismi mana 2 ta qismdan iborat. Bittalik qismiga bir uchini и ikkitalik qismiga ham yana bir uchini ulaymiz. Вот так вот. Keyin buni off turdi. Buni biz on qilamiz, yoqamiz. Proverka bo'lyapti. Har bitta qismini birma-bir ona 1 ga 1, 2 ga 2, 3 ga 3, 4 ga 4, 5 ga 5, 6 ga 6 hammasini birma-bir tekshirib chiqyapti. Agarda hamma qismi ishlayotgan bo'lsa tekis yonadi. Значит, bizada 100% ishlayapti. Ma'qildim, ishlaydi. Вот так.